Shahrixon tumani ichki ishlar bo'limi profilaktika katta inspektori Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i nomiga bildirgi bilan murojaat qilib, unda shu yilning 5-sentyabr kuni Qoradori 2024 keng qamrovli profilaktik tadbirining 2-chi bosqichi davomida Shahrixon tumanida yashovchi fuqaro tomonidan yashash xonadonida marixuana giyohvandli o'simligini parvarishlab, uni quritib saqlab kelayotganlik holatini aniqlab unga nisbatan tegishli hujjatlarni rasmiylashtirganligini, fuqaro yuqoridagi holat bo'yicha chora ko'rmaslik va to'plangan hujjatlarni yo'q qilib yuborish evaziga xodimga pora sifatida pul taklif etayotganligini, unga bu borada bir necha marotaba pora berish jinoyat ekanligini tushuntirishiga qaramasdan ushbu niyatidan qaytmayotganligini bildirib, holat yuzasidan qonuniy chora ko'rilishini so'ragan. Shunga asosan joriy yilning 7-sentyabr kuni Ichki ishlar vazirligi shaxsiy xavfsizlik bosh boshqarmasi, Andijon viloyati bo'yicha boshqarmasi, viloyat ichki ishlar boshqarmasi tezkor qidiruv xizmati, korrupsiya va iqtisodiy jinoyatlarga qarshi kurashish bo'limi hamda departamentning Andijon viloyati boshqarmasi xodimlari bilan hamkorlikda tezkor tadbir o'tkazilib, fuqaro unga nisbatan rasmiylashtirilgan hujjatlarni bosta-bosta qilib yuborish evaziga profilaktika inspektoriga 300 AQSh dollari va 1 million 120 ming so'm pullarni pora sifatida bergan vaqtida ashyoviy dalillar bilan qo'lga olindi. Mazkur holat yuzasidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 211-moddasi 1-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, hozirda dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda. Shu o'rinda barcha fuqarolarni O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 211-moddasida pora berish jinoyati uchun 10 yildan 15 yilgacha ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlanishidan ogohlikka chaqiramiz.